Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Navbatdagi videoligimiz Urganch shahri qoq markazida yangi qurilgan binomizni birinchi qatida ajoyib, hamma sharoitiga feyzli xonadonimiz ijaraga chiqdi. Biz hali odam yashalman, kvartirant ham qilaman. Ijara narxini kelsak, ijara narxi $300. Mo'ljallar lokatsiyani tushuntirib bo'lsak, Mehribon RTL desak ham bo'ladi. Mehribon RTL nereda desangiz, Urologiya markazi yonida, shahar hokimiyat, shahar 02si, viloyat arxivi, xullas, maktab ham, bog'cha ham shu yerda joylashgan ekan. Gaydar Krupskiy trendga chiqqan maktabdan birida ekan. Xullas, zo'r. Amir Temur istirohat bog'i ham yaqin, Dehqon bozor, Hamkor bank, Xalq banki, ipoteka banklardan iborat ekan. Yana to'liq lokatsiyani tushuntirib o'tsak, girishimiz giyin tushgan, раковина miz, bu yerimizda прихожка miz, xonalarimiz alohida alohida joylashgan, dekorativ etib zutilgan ekan. Xullas, faqat oilali, zagsli insonni biladi. Ya'ni иностранец uning insonlar berilmaydi deydi mulk egasini. Remont faqat iliq degan. To'g'rimizda zal, o'ng tarafimizda oshxonamiz joylashgan, chapimizda kattalar xonasi, kichkina bolajonlarning xonasi desak ham bo'ladi. Xullas, oyoq tilamsa kelsak, ajoyib gilamlar tashalgan, laminat pola ega ekan mijozlarimiz. To'g'rimiz санузел imizga kelsak, санузел imizda kafel bo'lgan oyoq tilam, bu yerda раковина, 1,5lik vanna, потолок dan kafel kirib, bundan keyin plastik ventilyatsiya joylari ham, сушилка lar ham ega. Eshiklarimizga kelsak, eng qimmat Akbar Rich eshiklaridan qo'yilgan ekan. Shpon заводской ekan. Trend eshiklar. Hali odam yashanma, xullas, shu joyni ijara qo'yib ekan. Jalyuzilarimiz, konditsionerlarimiz, yana потолок larimiz trak chiroyli bilan dekorativ o'tirgan ekan. Milliy uslubda yana. Bu tomonimizdan endi спальня ni kuzatsak, xullas, joyimiz dum farishtali joy ekan. Yana bendam chiroyli deb o'tirgan ekan. Hojatxona, yuvinish xonamiz alohida joylashgan edi. Yuvinish xonamizni kuzatdik, endi hojatxonamizni kuzatsak, hurmatli mijozlar. Bu yerimizda bir раковина miz bor, ajoyib bir unitazdan joylashgan ekan. Endi xorij stollar ham uzunda ekan. Прихожка larni kuzatdik. Endi zalimiz, zalimizga e'tibor bersangizda, benimizda 12 odamlik stol stulimiz, oyoq telarimiz topli pola ega. Bu yerdan ham konditsionerimiz bor, спальня dan ham konditsionerlarimiz bor edi. Bu yerning oynasi balkonga qarab, mana sifatli jalyuzlarni mana nechek narxini arziydi menimcha, hali odam yashalmon. Nima deymiz, bir oila izzat yoshidi. Mijozlar, endi oshxonani kuzatsak, endi oshxonani tomosha qilsangizlar, oshxonamizni o'rnini bir dam oladigan devorlar qo'yilgan ekan, jurnalli stollar, ostona taomni shu yerda ovqatlanib dam oladi. Mana xonamiz aytib qo'yibdi ekan. Eng asosiysi, ovqatnisi narigi xonadan o'tmaydi. Balkon oshxonamiz ko'chgan, стильный котел, menimcha, yana турецкий вытяжка larimiz bor, потолок chiqibdi, akril materialdan кухонный larni fotiqlarni kafellar urilgan. Xullas, birimizda qozonni ikkitasi bor ekan, choynaklarimiz мрамор dan o'tilgan, bu yerda мойка miz, bu yerlar ham jalyuzi, кухонный lar ham sarasimdan qo'yibdilar. Bu yerda bir холодильник imiz ham ishlatilmagan. Xullas, og'andan beri odam yashamay, nima deymiz, xamir ovqat yeydigan bo'lsa, xonachalar ham bor, taxtachalar bilan. Buni zo'ridan qo'ygan ekan, молодец. Shunda mo'ljallangan bir esatam Mehribon RTL urologiya. Ipoteka bank narxi $300. Telefonlar setami har doimgidek 99 074 46 41, 91 423 06 06 bilan bog'lanasiz. Agar kimdan kim ishini ko'chmas mulkni ijara beraman desa, qo'ldan kelgancha yaxshi insonlarni qo'yib berishga harakat qilamiz. Bizning Instagram, Telegram, YouTube kanalda har doimgidek quyib olsangizlar chiqadi. Va obunachilarimiz, videolarimiz qisqa qilib yakunlaymiz. Sog'lik tomondan ko'rishguncha sizlardan iltimosim faqat bir layk, подписка yoddan chiqmasin. Sog' bo'ling, musofirda yurganlar.